Rusiyada muxoliflik doim xavfli ish bo'lgan. Boris Nemsov Putinning eng ashaddiy tanqidchilaridan biri edi. U idoriy fasod va 2014-yili Moskovning Ukrainaga urushini qoralagan edi. Biz bu telbalik yetar deyishimiz kerak. Biz Putinsiz Rusiya va Ukrain deyishimiz kerak. Rejalagan yana bir norozilik yurishidan bir necha kun oldin Nemsov Kremlin devori oldidagi ko'prikda otib o'ldirildi. Olga Shorina Nemsovning yaqin do'sti va hamkasbi edi. It was impossible to siyosiy muxolifatchining otib o'ldirilganini, Moskva markazida otib o'ldirilganini tasavvur qilish qiyin edi. Just killed in the center of Moscow. Kremlin dastaklagan shafqatsiz urush qo'mondoni Ramzan Qodirovga aloqador 5 chechen qotillikda ayblanib hukm etildi. Ammo qotillikka kim buyruq bergan? Nemtsovning do'stlari shaxsan Vladimir Putinni gumon qiladilar. Biroq Kremlin da'voni doim rad etadi. Mana endi biz Nemtsov o'limini Kremlin xohlagani gumoniga yangi ishonchlilik beradigan dalillarni topdik. Biz shuni aniqladikki, Nemtsov o'limigacha bir yil davomida Rusiya hukumat josusi butun mamlakat bo'ylab izidan yurgan. Buni hayratlanarli joyi yo'q. Chunki Kremlin muxolifatni ko'zidan qochirmaydi dersiz siz. Biroq ta'qibchi lavozimi past yollanma xodim emas edi. Barcha dalolat bu odam FSB, Rusiya bosh xavfsizlik idorasi zobiti va FSBning maxfiy qotillik bo'limiga juda bog'liq bo'lganini ko'rsatadi. Ushbu hujjatlarga ko'ra uning ismi sharifi Valeriy Suxarev. Sizdirilgan ma'lumotlarga tayanib biz Suxarevning Nemtsov o'limidan oldingi oylardagi harakatlanishlarini aniqladik. Suxarev va Nemtsov harakatlanishlarini solishtirganimizda dahshatli o'xshashlik yuzaga keldi. Safar hujjatlariga ko'ra, Suxarev o'limgacha bo'lgan 1 yil davomida Nemtsovning Rossiya bo'ylab kamida 13 safarida izidan tushgan. Telefon va safar hujjatlari Valeriy Suxarevni kamida 2 qotillik urinishiga bog'laydi. Ikkisi ham Putinning taniqli tanqidchilarini nishonga olgan. Eng taniqli muxolifat rahbari Aleksey Navalniy 2020-yili novichok moddasi bilan zaharlangan edi. Nemtsov qotillari nega zahar emas, o'q tanlaganlari hamda ikkita qotillik guruhi o'zaro aloqador yoki yo'qligi noma'lum. Boris Nemtsov Putin rejimining eng muvaffaqiyatli, eng taniqli va eng qudratli siyosiy muxolifi edi. Ular uni boshqacha yo'l bilan ovozini o'chira olmasdilar. Biz o'z isbot dalillarimizni Rusiya hukumati va FSBga taqdim etdik. Kremlin aloqadorlikni butkul rad etdi. Bu to'qib chiqarilgan hikoya dedi. FSB javob bergani yo'q. Aksar rossiyaliklar uchun Nemtsovning o'ldirilishi qotil davlat niqobi ostidan asl yuzining ochilib qolishi bo'lgandi. Oradan 7 yil o'tib, Rusiya Ukrainaga urush ochib kirdi va yuz niqobi to'la yechildi.